رب جملنا بعلم واهدنا دنيا ودين. بسم الله الرحمن الرحيم. Qadr kechasida qilinadigan ibodatlar. Azizlar, mana ko'z ochib yumguncha Ramazon oyining oxirgi 10 kunligi boshlanib, bu 10 kunlikda Qadr kechalariga ham yaqinlashib qoldik. Hammamizga ma'lumki, sahih hadislarda kelishicha, Qadr kechasi oxirgi 10 kunlikning toq kechalaridan birida bo'lishi ma'lum. Quyida sizlarga Qadr kechasida sunnatga muvofiq qilinadigan eng afzal ibodatlar haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Birinchi, shu kecha ahli oilalarimiz bilan birgalikda ko'proq tahajjud va nafil namozlarini ado etishga jiddiy jahd qilishimiz zarur. Zero Nabiy sallallohu alayhi va sallam ayniqsa shu kechalarda oila a'zolarini ham ko'proq tahajjud va nafil namozlarini o'qishga undaganlar. Oisha radhiyallohu anhodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Agar Ramazon oyining oxirgi 10 kuni kirsa, butun kechani ibodat bilan o'tkazib, bunga ahli ayollarini ham uyg'otardilar. O'zlari ko'p g'ayrat qilib, ibodat uchun belni mahkam bog'lardilar." Buxoriy va Muslim rivoyati. 2. Qur'on tilovati. Bu kechada har bir oila a'zosi o'zi bilgan Qur'on suralaridan o'qib, bir-birlariga eshittirishlari ham joiz ibodatlardan hisoblanadi. Chunki Qur'oni Karim aynan Qadr kechasida nozil qilingan. Albatta, biz u Qur'onni Laylatul Qadrda tushirdik. Qadr surasi 1-oyat. 3. Zikr tasbih aytib ko'p duolar qilish. Ramazonga oid oyatlarda xabar berilishicha, Alloh taolo bandalariga roza tutishni farz qilish bilan birga, ularga ko'proq duo qilishni ham buyurgan va u zot tomonidan bu duolarning mustajob qilinishi va'da qilingan. Dar haqiqat, Alloh aytadi: "Sizdan, ey Muhammad, bandalarim mening haqimda so'rasalar, ayting, men ularga yaqinman. Menga iltijo qiluvchining duosini ijobat eturman. Bas, ular ham meni da'vatlarimni ijobat qabul etib, menga iymon keltirsinlar. Shoyat shunda to'g'ri yo'lga tushib ketsalar." Baqara surasi 186-oyat. Qadr kechasida aytiladigan duo. Oisha radhiyallohu anha aytadilar: "Men, yo Rasululloh, agar Qadr kechasini topishga muvaffaq bo'lsam, nima deb duo qilay dedim. Shunda Nabiy sallallohu alayhi va sallam: "Sen Allohumma innaka afuvun karimun tuhibbul affa fa'fu anni" deb aytgan dedilar. Ma'nosi: "Allohim, sen afuvsan, af etishni yaxshi ko'rasan. Meni af et." Termiziy ibn Moja rivoyati. 4. Qadr kechasi arafasidagi shom namozidan keyin imkon qadar hozirgi kunda telefon orqali bo'lsa ham silai rahimga amal qilish va muhtoj odamlarga sadaqa qilish ham shu kuni alohida ahamiyat beriladigan ibodatlar qatoriga kiradi. 5. Qadr kechasida oyatlarning ma'nolarini tafakkur qilish orqali anglash ham maqbul amallardan hisoblanadi. Alloh taolo aytadi: "Osmonlar va yerning yaratilishida, tun va kunning o'rni almashib turishida aql egalari uchun alomatlar bordir. Ular turib ham, o'tirib ham, yotib ham Allohni zikr etadilar va osmonlar va yerning yaratilishi haqida fikr yuritadilar va duo qiladilar. Ey Robbimiz, bu koinotni behuda yaratmagansan. Sen ayblardan pok zotsan. Bas, bizni do'zax azobidan saqlagin." Oli Imron surasi 190-191 oyatlar. 6. Qadr kechasida ibodat bilan birga o'z xatolarini e'tirof qilib, Alloh taolodan gunohlarni mag'firat qilinishini so'rab istig'for aytish. Demak, Qadr kechasidagi qilinadigan ibodatlarimiz savobi buyuk bo'lib, shu sababli bu kecha ushbu oyati karimada aytilganidek 1000 oydan yaxshiroqdir. Laylatul Qadr 1000 oydan yaxshiroqdir. Qadr surasi 3-oyat. Qadr kechasini topishimizga Alloh taoloning o'zi bizlarni muvaffaq aylasin va uning ulkan savoblaridan bahramand etsin.